Bu Qirg'iziston yoki Arman ozar o'rtasidagi to'qnashuvlar emas, shunchaki Sirdaryolik hamyurtlarimizning gaz balloni uchun kurashayotgani aks etgan jarayon. Sardoba tumani ota yurt mahallasida suyultirilgan gaz ballonlari ana shunday shaklda tarqatiladi. Aholiga ko'ra har safar gaz ta'minoti kechikadi, yana gaz tarqatish va qabul qilish jarayonlari ham sifatsiz tashkil etiladi. Xodimlar gaz ballonlarini qabul qilishni sifatsiz tashkil qiladi. 10 ta odam bor, lekin faqat 1 kishi qabul qiladi, deydi murojaat egasi Shohruh Norbutayev. Aholining o'zida ham ayb bor. Chiroyli navbatda turib gaz ballonlarini topshirsa ham bo'ladi. Lekin nima qilsin, bo'shab qolgan ballonlar bu gal qolib ketsa, yana bir oy o'choqqa o't qalash kerak. Bu yoqda esa salqin kunlar ham yaqinlashmoqda. Videoda xodimlar gaz ballonlarini oxirgacha qabul qilmay ketib qolganini ko'rish mumkin. Qozog'iston, O'zbekiston va Qirg'iziston bilan chegarada nazoratni kuchaytirmoqchi. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To qayev davlat chegarasida nazoratni kuchaytirish zarurligini ma'lum qildi. U qo'shni davlatlarda koronavirus pandemiyasi kuchayib borayotganidan xavotirda. Bu haqda prezident 7-oktyabr kuni pandemiyaning ikkinchi to'lqiniga tayyorgarlik ko'rish masalasida o'tkazilgan yig'ilishda gapirib o'tgan. To'qayev Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda COVID-19 yuqtirish holati ko'payib borayotganini ta'kidlagan. Shu munosabat bilan u aeroportlar va temir yo'l stantsiyalariga nazoratning qat'iy rejimini qaytarish kerakligini aytgan. Shuningdek, qizil hududdan kelgan odamlarda ekspress-sinovlar o'tkazish zarurligini qayd etgan. Ma'lumot uchun, Qozog'istonda koronavirusga chalinganlar 108 mingdan oshib ketgan. 1700 dan ortiq kishi kasallik asoratlari oqibatida vafot etgan. Dunyoda kasallik yuqtirganlar soni 36 millionga yaqinlashmoqda. 1 milliondan ko'p odam kasallik qurboni bo'ldi. Ma'lumot o'rnida O'zbekistonda 7-oktyabr soat 10:00 holatiga ko'ra koronavirusga chalinganlarning umumiy soni 59579 nafarga yetgan. Qurbonlar soni 491 nafarni tashkil etdi. Mirziyoyev To'qayev bilan Qirg'izistondagi vaziyatni muhokama qildi. 7-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qosim-Jomart To'qayevning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Davlat rahbarlari ko'p asrli do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari, ishonch va strategik sheriklik tamoyillariga asoslangan ikki tomonlama munosabatlarning holati va ularni yanada rivojlantirish istiqbollarini muhokama qildi. Koronavirus tarqalish oqibatlarini tez fursatda yengib o'tish maqsadida O'zbekiston va Qozog'iston hukumatlari darajasida yaqindan muvofiqlashuv va faol almashinuvlar amalga oshirilayotgani mamnuniyat bilan qayd etilgan. Tovar ayirboshlash ko'rsatkichlarini oshirishga qaratilgan qo'shma dastur va loyihalarni ilgari surish, tadbirkorlar va hududlarning yangi tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash orqali kooperatsiyani kengaytirish, shuningdek madaniy-gumanitar tadbirlar o'tkazishga alohida e'tibor berilgan. Mintaqadagi voqealar rivoji yuzasidan ham fikr almashilgan. O'zbekiston va Qozog'iston prezidentlari Qirg'izistondagi vaziyat ushbu mamlakat konstitutsiyasi va milliy qonunchiligi normalariga muvofiq tez fursatda barqarorlashishiga umid bildirganlar. Eslatib o'tamiz, 7-oktyabr kuni Qosim-Jomart To'qayev pandemiyaning ikkinchi to'lqiniga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan yig'ilish o'tkazib, Rossiya, Qirg'iziston va Qozog'iston bilan chegarada nazoratni kuchaytirishni aytgan edi. Erdo'g'on bir kunda ikkita mamlakatga bordi. Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on 7-oktyabr kuni amaliy tashrif bilan Kuvaytga bordi. Erdo'g'on Kuvayt amiri Shayx Sabah al-Ahmad al-Jabir as-Sabah 4-ning vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Kuvayt amiri Turkiya rahbari Shayx Navaf al-Ahmad al-Jabir as-Sabah bilan uchrashuv o'tkazgan. Erdo'g'on zudlik bilan Kuvaytga tashrifini yakunlab, Qatar poytaxti Dohaga jo'nab ketgan. Turkiya rahbarini Doha aeroportida Qatar mudofaa vaziri Xolid bin Muhammad al-Atiya, Turkiyaning Dohadagi elchisi Mehmet Mustafa Geku va boshqa vakolatli shaxslar kutib olgan. Safar davomida Turkiya rahbariga g'aznachilik va moliya vaziri kuyovi Berat Olbayroq, yoshlar va sport vaziri Mehmet Kasapoğlu, milliy mudofaa vaziri Hulusi Akar, milliy razvedka xizmati rahbari Hakan Fidan, prezident ma'muriyatining aloqa bo'limi rahbari Fahriddin Altun va prezident matbuot kotibi Ibrohim Kalin hamrohlik qilgan. Erdo'g'on Qatar amiri Shayx Tamim bin Hamad al-Sani bilan uchrashdi. Prezidentlar ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish yo'llarini muhokama qildi. Shuningdek, mintaqaviy va xalqaro kun tartibidagi dolzarb masalalar bo'yicha fikr almashdi. Aliyev Putinga qo'ng'iroq qildi.
7 oktyabr kuni Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinga qo'ng'iroq qildi. Ilhom Aliyev suhbat avvalida Putinni 68 yoshni qarshilagani bilan tabriklagan. Rossiyaning rivojlanishi va ravnaqi yo'lida yangi muvaffaqiyatlar, sog'lik, salomatlik tilagan. O'z navbatida Vladimir Putin Ozarbayjon prezidentiga ko'rsatilgan e'tibor va tabrik uchun minnatdorlik bildirgan. Telefon orqali suhbat chog'ida davlat rahbarlari Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi Tog'li Qorabog' mojarosi bilan bog'liq mavjud vaziyatini muhokama qilgan. Rasmiy Baku suhbatining mazmuni va Rossiyaning Ozarbayjon Armaniston o'rtasidagi Tog'li Qorabog' mojarosi xususidagi munosabatini to'liq yoritmagan. Shuni alohida qayd etish o'rinliki, Rossiya mintaqadagi vaziyatda muhim o'rin tutadi. Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi to'qnashuvlarda Rossiya mintaqadagi faol davlat qolaversa, Minsk guruhining hamraisi sifatida tomonlarni murosaga chaqirib keladi. Biroq bu safar Rossiyaning urinishlari ham besamar qolmoqda. Moskva avval boshdanoq o't ochishni to'xtatishni so'radi. Ozarbayjon esa endi kechligini, g'isht qolipdan ko'chganini aytmoqda. Kuni kecha Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev turk telekanallariga bergan intervyusida Armaniston Ozarbayjon yerlariga hujum qilib, qarshi hujumni kutayotganini, shu orqali kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti bosh kotibiyatiga murojaat qilib, ikki mamlakat o'rtasidagi mojaroni global urushga aylantirishni va Rossiyadan yordam olishni istayotganini aytdi. Rasmiy Bakuga ko'ra Armaniston qurolli kuchlari joriy yilning 27-sentyabr kuni soat 6:00 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Armaniston hujum Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlaridan chetga chiqishlarini so'radi. Qo'shnilarni hurmat qilish kerak. Ruhoniy Baku va Yerevanni ogohlantirdi. Eron prezidenti Hasan Ruhoniy Ozarbayjon va Armaniston qurolli kuchlari o'rtasidagi jangovar harakatlardan xavotir bildirdi. Eron vazirlar mahkamasining Tehrondagi yig'ilishi yakunlari bo'yicha jurnalistlar bilan suhbatda prezident Baku va Yerevan o'rtasidagi qarama-qarshiliklar keng miqyosli mintaqaviy mojaroga olib kelishi mumkinligini ta'kidlagan. Eron prezidentining so'zlariga ko'ra Ozarbayjon prezidenti va Armaniston bosh vaziri bilan telefon orqali muloqotlar chog'ida u suhbatdoshlarining e'tiborini Eron hududining provokatsion o'qqa tutilishiga qaratgan. Bizning mintaqa juda sezgir va muhim ahamiyatga ega. Shahar va qishloqlarning xavfsizligini ta'minlash kerak. Qorabog'dagi urush bizning chegaralarimizda olib borilmoqda. Snaryadlar bizning hududimizda ham portlayapti. Buni qabul qilish mumkin emas, deydi Ruhoniy. Unga ko'ra, mojaro ishtirokchilari boshqa davlatlarning hududiy yaxlitligi va huquqlarini hurmat qilishi kerak. Urush bu yechim emas. Siyosiy muloqotni boshlash kerak. Barcha mamlakatlar o'z qo'shinlarining huquqlarini hurmat qilishlari lozim. Bu ishg'olga yo'l qo'yilmaydi. Tinchlik hamma narsadan ustundir, deydi Ruhoniy. Eron prezidenti Baku va Yerevanni harbiy harakatlarni to'xtatishga chaqirdi. Biz yana bir bor Ozarbayjonning hududiy yaxlitligini ta'minlash muhimligini ta'kidlaymiz. Ozarbayjon xalqining huquqlari hurmat qilinishi kerak. Shu bilan birga mojaroni urush va qon to'kish yo'li bilan hal qilib bo'lmaydi. Biz muqobil yo'lni topishimiz kerak. Eslatib o'tamiz, kecha Eron mudofa vaziri Amir Xotami Ozarbayjon va Armanistonni biror snaryad o'z hududiga tushsa, oddiy ogohlantirishdan ko'ra jiddiyroq chora ko'rilishini aytib chiqqan. 5 oktyabr kuni Tasnim agentligi Tog'li Qorabog'dagi harbiy to'qnashuvlar vaqtida uchirilgan bir qancha snaryad Eron hududiga tushganini ma'lum qilgan. Snaryad chegara hududidagi Xoda Afarin aholi punkti yaqiniga tushgan va natijada 6 yoshli bola jabrlangan. Shuningdek, bir qancha uy va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga zarar yetgan. Namangan viloyati hokimi o'rinbosari vafot etdi. Namangan viloyat hokimining o'rinbosari Bahromjon Nurmatov og'ir xastalikdan so'ng 56 yoshida vafot etdi. Marhum 2017 yildan buyon Namangan viloyat hokimining sanoatni rivojlantirish, kapital qurilish, kommunikatsiyalar va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosar lavozimida ishlab kelayotgan edi. U 1964 yilning 1 yanvar kuni Namangan viloyati Namangan tumanida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy, 1986 yilda Toshkent politexnika institutini, 2000 yilda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasini tamomlagan. 1986-1998 yillar To'raqo'rg'on tumanidagi 148 xo'jaliklar aro mexanizatsiyalashgan ko'chma kalonna g'isht teruvchisi, qurilish ustasi,
texnika xavfsizligi muhandisi, qurilish ustasi, ish yurituvchisi, boshliq o'rinbosari bo'lib ishlagan. 1998-yilda To'raqo'rg'on tumanidagi 7-chi mexanizatsiyalashgan ko'chma korxona boshlig'i bo'lib ishlagan. Bahromjon Nurmatov 7-oktyabr kuni Toshkent shahridagi klinikalardan birida og'ir xastalikdan so'ng vafot etgan. Oltinko'l tumani hokimi Nazirjon O'rinboyev vafot etdi. Andijon viloyati Oltinko'l tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Nazirjon O'rinboyev pnevmoniya asoratlari va o'tkir yurak-qon tomir yetishmovchiligidan vafot etdi. Nazirjon O'rinboyev 1966-yilda Oltinko'l tumanida tug'ilgan. 1989-yilda Andijon davlat pedagogika institutini tamomlagan. U hokimlikka tayinlangunga qadar 2014-2017-yillarda Andijon viloyati ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklarning oldini olish boshqarmasi boshlig'i, agroservis kompaniyasi raisining o'rinbosari lavozimlarida ishlagan. U 2018-yilning 20-oktyabrida Oltinko'l tumaniga hokim etib tayinlangan edi. Eslatib o'tamiz, 7-oktyabr kuni Namangan viloyati hokimining o'rinbosari Bahromjon Nurmatov ham og'ir xastalikdan so'ng 56 yoshida vafot etdi.